Assalomu alaykum hurmatli Begus kanalining obunachilari. Avtorskiy Tozaxon 100 talik akalar. Mana shu bitta turishiga 42 million pul berishdi. Jupiga qancha berdi? 80 jupiga beribdi akalar. Endi bir qota buni ko'rsatib qo'yamiz. Orqa boshlarini, oldi boshlarini, bir yon boshlarini bir ko'rib qo'yasizlar akalar. Tozaxon mana qaranglar, oyoqlari ham baquvvat. Ko'tlari keng mana. Bu rossiyskiy sement almas, toza avtorskiy mana. Bellarida orqalari kengligi mashinani ajratib olsa bo'ladi. To'qolidan qaranglar mana akalar. Ikkovi ham mana. Mana bu oldi oyoqlari. Bu yoshi qanaqa buni? 1,5 yasha bu-chi? Sal oshiqroq. 2 yoshga bormagan ekan. Akalar 1,5 yashar bunisi 2 yoshga bormagan, sal oshiqroq. O'sha 18 oylik atrofida. Akalar 80 millionga berilmabdi. Mana yakkani 40 million, 42 millionga berilmabdi akalar. Asbiri bermabdi. 42 ga mana uni bermabdi. Kimga ma'qul kelsa, qassob akalar ko'pchilik qiziqadi. Sotiladigan akalar. Bo'lmasa akalar ketaverdik, bir boshdan ko'rsatib boraveramiz. Shvetimiz qaranglar, shvetda. Shvet puli bo'ldimi aka? Assalomu alaykum. Nech pulga kirishdi yo so'ramayapti? 30 deyapman, kami bor deb. Hurmatli obunachilar, shvetimizga 30 million baho aytilyapti. Jichcha kami bor. Anchayla kami bor. Anchaylami? Ha. Biz obunachilarga anchayla kam bor ekan. Uyalmasdan 1 milliondan so'raverasizlar. Kam so'ragan har doim. Bo'ylari akalar 1.30 dan baland. Oq tumshuq, oq quloq. Kurakchi bormi buni? Yo'q, bo'zak olsa kerak. Bo'zak. Kuragi yo'q ekan. Kuragi yo'q deyapti akalar. Sotilib ketadi yo nomer qoldirib ko'ramizmi? Yo'q, xudo xolasa sotib yuboramiz. Sotilib ketadi, xudo xolasa. Nomer qoldirilmadi akalar. Ishqibozlariga jo'nataveramiz. Do'stlar mana qaranglar. Angusga qilyapti. Aberdin quyon quloq parudalari. Hammasi akalar 600 kilolik novvoschalar. Ana qaranglar, to'rtta. Aka buni donalab so'rashdimmi, do'ngami? To mashina rasm. Bularda parudasi shunaqa o'zi. O'zi yoshligida bichib qo'yadi. Mana akalar. Xullas bu yerda 4 ta, bu yerda 2 ta bor ekan, mana 6 ta. Bular nech puldan so'rashdi aka buni? Donasiga so'rayaptimi, kilogami? Donasiga. Donaga nech puldan so'rayapti? 39, 42 gacha so'rashyapti akalar, donasiga. Ha. O'sha qaranglar, bular parudasi mana shunaqa. bo'lgan joyda bo'lyapti. Go'sht yo'nalishiga akalar vaqti zo'r narsalar bular. Endi buni orqalarini ham bir qator ko'rsatamiz. Mana akalar orqa tomonlari. Bular hali rasa baqaydigan. Hali bularda parudalar u 1,5-2 tonnagacha chiqadigan bo'ladi. Endi mana tulashni boshlabdi. Orqalarini qarang. Filga o'xshashib ketadi bular. Havas qilganlar bittadan lahti bosib qo'yamiz akalar. Qaranglar. Bo'ylari standart ekan. 1.25, 1.30 standart. Kilo hozir kilolari ham bor, bir 500 ni tepasida bir. Bu 600 atrofida bor bularniki ham. Qaranglar, bir xilda. Charchadi jonivar. Nomeringlar qoldirasizlarmi? Aytib beringchi. 91lik. 608
Nechi? 47 77. 47 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Mana shunaqa angustuk enaqasiga qizikkanlar bo'lsa, quyon qulog'iga. Akalar, navbat tagisiga shvetimiz bor. Shvetimiz qayerda moli bu? Asaka Qoratepa akalar, o'zimizga yaqin joydan. Turishiga 35 berishibdi. Taroziga 60 dan dediz-a? Taroziga 60 dan so'rashyapti akalar. Buni zoti nima, qirg'iz emasmi? Shvet aka. Shvet o'zimizni. O'zimizni Savayskiy shvetlardan ekan. Savayskiy shvetlardan ekan. Akalar, zot olaman deganga, nasl qoldiraman deganlarga mahnaqalarni olib baqishinglar tavsiya beramiz. Puli ham zo'r ketadi, bolani ham zo'r berib beradi. Nomer qoldirasizmi, shep? 88 lik 309 20 Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Asakani Qoratepasida. 82 millionga olishdi. Qaysini ol 82 million? Hurmatli aka-ukalar, Angus Aberdin quyon qulog'imiz yonidagi Avlikol. Akalar, 82 ga chiqibdi. Ikkovi ham. Ikkovi ham akalar 500 kilon tepasidagi novvoslar. Mana suzishib yotibdi. Hozir to'lig'ini so'raymiz hozir. To'lig'ini so'rab qo'yamiz. Boyaga charchamaymiz. Men uni bilmasdim, pulga keldi. Akalar, Avlikolimizni qaranglar. Avlikolim konkret katta bo'lyapti. Mana unimiz Angus. Ish quyon quloq. Buni ham shu taroziga 60-64 gacha so'rashaveradi. Yaxshi zimmasiga qarab. Katta novvoslar juda chiqqan. Bu Greenford kimdan ekan aka? 33 kerakda. Chaqis tashab 3 kerakda. Greenfordlarimiz ham bor bitta. 3 kerak deb bilmaydi. Bitta ikkita Greenford. Mana Avlikol endi, bu Avlikolni qaranglar akalar. Go'zalidan ekan o'zi ham. Jonivar konkret semiribdi o'zi ham. Aka, uni oldingizmi? Nech pulga? Biyalar oldimi yo biyalardikini boshqa oldimi? Buni so'ramabsizmi? Ha, akalar. Golishtinni qaranglar. O, ketyapti. Ola golishtin. Sizlarga nech pulga ketdi aka bu? 31 qilyapti. Bu rossiyskiymi bu? Greenfordmi? Hurmatli aka-ukalar, Greenfordni shoxligi mana. Hatto bitta shoxsiz turibdi. Mana shular shoxsiz. Endi mana shoxligi. 32 qilyapti dedingizmi? 31 ga akalar so'rashyapti ekan. 31 ga berilmayapti. Taroziga so'ramayaptimi? Yo'q, so'ramayapti. Taroziga so'ragan yo'q ekan akalar. Orqa boshlarni bir qator ko'rsatamiz endi. Bu ham akalar asha 450 atrofidagi buqacha bu ham. 500 o'tami? 510 kilo. 510 kilo deysizmi? 510 kilo, lekin bilmadimmi? Joni kichkinaga o'xshaydi. Balkim go'shi kuchli edi. To'shla 510 kilo. 510 kilo aytilyapti lekin akalar. Endi hozir tarozini so'rab qo'yamiz. Nech puldan taroziga bo'ldi bugungi tarozi? Qo'chila. Yurmagan novvosini yurgizaveradigan.
Necha pulga kirsizlar-ki? 35 yapız kam oldu. 35 kami bor ekan akalar. Necha pul berdi bozor? 30 milyon 500 ming so'm alayman. 30 milyon 500 ming so'm. 30 milyon 500 ming so'm beribdi aka. Mana unimizgachi. Bunga necha pul berdi? Akalar bunga ham ashi narxda beribdi-da. Mana 30 milyon 500 mingga mana beribdi mana. Bu ham rossiyskiy semental emasmi bu? Ha? Taroziga ham so'rashdimi? Ushlab turibman, xolos mayli. Chachamasin qori bo'layotmishlar. Nechiga kelishib? Bitta angusimiz taroziga chiqibdi. Quyon qulog'imizdan qani necha kilo chiqdi ekan. Abroruzon xizmatda turibdi. Aka shaka torting endi. Charchamaysiz. 57,5 dan tarozigami? Necha kilo chiqdi? 490 kilo chiqdi. 490 kilo. Sakson 8 kilo. Uçkarım. 8. Charchamayapsizmi? Taroziga bugun qanaqa bo'ldi? 60 dan 66 gacha bo'ldi. Akalar bugun taroziga 60 dan 66 gacha bo'pti. Bugungi sanamiz qani bu yerdan ko'rib beraylik-da bir qator. 17-mart hafta kuniga seshanba. Andijonda Shahrixon Oldinbek bozoridamiz. Tarozimiz 60 dan 66 gacha chiqyapti akalar. Mana oldilarmi buni? Oldilarmi buni? Yo'q, sotiladi. Chiqami 475 kilo. Bilmayman, shunga tortyapsiz-da. 475 kilo chiqib qoladi. ...455 akalar 455 kilo chiqdi. Nech pulga so'raldi bu? So'raldimi bu? Bozor yurib qoldi. Bozor yurib qoldi haqiqatan. Barakasi. Charchamayapsizmi? Mashim bol ana mana 28,5 million kursandisan deng. Bermasa Barakasi akalar, qizil joylari. Ashkani gapida men beraman shu inson pulni. Kursandisan deng. Ozgina o'tib bering. Turib baraka bering. Qovog'i Nech pulga so'rayapsizlar? baraka bering. 28,5 ga turishimi? Meni lavzim lavzini oldingmi? To'rtta oyoqqa akalar 28,5. Turib bering, ochiq shakar bilan barakasidan. O'tib bering. Ya kulib turib bermaysiz. Solib tursin. Telefonda orqasiga Smailga o'xshab turinglar. Kulib. Akalar mana shu buqamiz 28,5 ga so'rashyapti hozirgi paytda. Shuni gapida bo'ldi. Shuni gapida. Bo'ldi, mana gapiga Shuncha odamni oldida Bu oyog'ida nuqson bormi? turib baraka qiling, bo'ldi kerak. Oldi oyog'ida akalar jichcha nuqson bor ekan. Yashovdan chiqqan shekilli. Begus. Bo'ldi, xursandchilik bilan bering. boshqaga yo'q, aka. Yo'q, unaqa demang. Rozi bo'lib bering, bo'ldi. Menga hech qolasi kerak emas, bo'ldi. Bering endi aka. Bo'ldi. Hamma bering-beringcha qo'shin ham deylarchi. Qo'shi bo'ldi. Qo'shi bo'lindimi? 28 yarimga chiqib ketdi. Balkim 9dir mo'jali. Bu paxotkasi dahshati buni. Paxotkasi kan kerak ekan buni unday qiliqsirab qo'ygan.
Tug'ma nuqsonmikin bu? Yo, bo'lib qoldimi? Yashurdan chiqqan, ha. Mol akalar yashurdan chiqqan. Mana endi semiradigan partiya kelyapti. Uni baqsa bo'ladigan. Yo, oyoqlari chata buni. Ayollari uni endi akalar savdosi bitganda bilib qo'yamiz. Mana uni kilosi necha kilo keldi? Necha kilo aka? 400 365 kilo o'ynayapti. 365. Üç yüz altmış altı kilo. 366 kilo. Yok, kaç? Necha kilo qo'y? 68. 68. Oldingizmi buni? Bupani? 405 kilo chiqyapti. 405 kiloga to'xtayapti o'ynab. 15 ga ketdik. Yo, to'xtamayapti, oldiga bitta siltib qo'yayapti. Kaltara o'xshaydi. Yo'q. 405 kiloda o'ynayapti-da. 405 kilo. Kim ko'rib oladi? Ko'rib olyapti. Muvaffaq turmayapti-da. Bo'ldi, endi to'xtadi. Kaltara o'xshasi. Bitta siltmayapti. Bitta bunday siltingda arqoningizni. Mol to'xtab oladi. Ana shunaqa 405 ga ammo o'ynadi. Ha! Sen olding hadi. 402 da yondi. 402 kilo. 402 kiloda qizil yondi. Begus. Necha pulga oldilar buni? Necha kilo? Ha? 74. 74 kilo aka. Necha pulga oldilar? Non vosdi. Qo'yib olsin ikkita. 24 million 600 ga olgan ekan akalar, hozirga 402 kilo chiqqandi. To'rizi 90 ga boryapti bu ham. Bitta oyog'i nima o'ynayapti? 487. Ana ko'rmasdan aytdim, ko'rdinglarmi? 480 ga boryapti. Ha? Ko'rmovdim, mendan ko'zimga yaxshi ko'rmayapti, mendan aytdim. 490 ga o'zi jussasi ham aytyapti. Necha pul bilan bo'pti? Birga ko'rishamiz aka. Necha pul bo'ldi bu? 27 million. Xursandmisiz? Bosh deganda qochib. Tanqidchilikka ham sotasizmi? Sotaman. Tanqidchilikka 100 mingdan kiloga so'rasiz ekan, boshqacha bo'lardi. Yo'q, bu yerda beryapti, uni olasiz, storiga ber. Xursandmisiz? 1 million bor pulni oling, bor ekan. Endi 42 million yo'q pulda bor pulni ola olmaysiz. Masalan, Hozir siz ham ba'zi talashib 42 siz 42 ham bermayman-da. Voy, kesmayman. Prosta hisob chiqmaydi. bera oling, yomon so'raganim yo'q. Qo'ying 70 mingdan Allohga taolo. Oldinglarmi buni? Oldinglarmi buni? Necha pulga? Avlik o'limiz hozir so'rab qo'yamiz akalar. 470 yo 500 mikin? Yo'q, 500 dan baland, 550 ga borib qoladi. Nima? 510. Balandroq. 528 kilo. 528 ol. Necha pul bo'pti bu? Ha? 62 ming. Akalar 62 dan taroziga avlik o'limiz. Ha, bu ham sanchi beradi.
62 dan taroziga akalar. 429 kilo chiqdi, 28 kilo deyapti ana bola. 429 kilo chiqdi akalar. 529 kilo. 400. 500 deganim. Ashada 529 kilo chiqdi akalar mana shuni. 28 mi? 528 kilo 62 dan taroziga. Akalar, uchovi ham 62 dan taroziga bo'pti. Ikkita Greenfordimiz turibdi. Buni ham endi hozir lekin buni suvoyi og'irroq bo'ladi. 550 bormi? 540 ga borsa kerak deb turibman men. 540. Buni akalar 540 deyapti, ammo men endi 550 deyapman. Akalar 550 kilo taxmin qilib qo'yamiz. Hali yengilab olsa Bu Greenford og'ir o'tiradi jicha. 50 bormi? 543 kilo. 7 kilo, sizni 43 kilo. 7 kiloga adashibman meni. Sen chekun deyishdim, hammadan ko'p ko'ryapsiz. Akalar 543 kilo chiqdi. 62 dan taroziga. Buni sherigi bor, bu ikkita. Ketdi hozir mana. Bu necha pul bo'ldi bu? kilogami yo bunga ketdimi? Ha, shahoryapti. Yo'q, bu kiloga ketdi. Tortib qo'yishgami? Bu ham mana shu 530 atrofida chiqsa kerak. Ular 530 bor. Yo'q, 40 kilo pasmi? Endi akalar 3-chisi kelyapti. 3-chisi u ham, ha? 28. Yangi tug'ilganmi? Ikkinchisi 43. Necha pulgacha tortildi do'stim? 66 gacha chiqibdi. 60 dan 66 gacha. O'ziga qarab tortmoq. Ha, hozir akalar 3-chisi kelyapti endi. 3-Greenfordimiz ham tortib qo'yamiz. Necha kilo chiqdi ekan? Oldingizmi aka buni? Jonivor, bo'yi katta bo'lganlar rosa esli ekan bu. Mana 3-chisi. Mana shu 3-chisi bo'ladi akalar. Bu ham chiqarmi shunaqa? Bu bloger aka, buni ham videoga olib qo'ying endi. Olamiz. Qancha 35? Nash 30 bor ekan. 530. 550? Nechiga oldi? 550 bormi? 551 kilo. 551 kilo 62 dan taroziga hisoblab chiqaraverasizlar hisobinglar. Bekus. Oldingizmi oxiri? Men. Yo'q, 500 kilo chiqmaydi, 470. Ha? 470 mi? 490. Bunimiz Qo'chqar necha pul bo'ldi? 11 million. Voy jonivor. Dahshat ekan, dahshat. Mana qaranglar. Necha kilo chiqdi? 136 kilo akalar. Qo'chqarimiz. Zo'r tosh bosib qo'ydi tomon. Hurmatli aka-ukalar, bo'ldi endi bundag'iga maydarog'ini chiqarib boramiz. Katta novoslarni ko'rib boraverasizlar.